Mana gapiraverman. Hokim o'rinbosari ekologiya inspektoriga kuch ishlatdi. Farg'ona viloyati Buvayda tumanida ekologiya qo'mitasi inspektori Ahrorjon Niyozovga tuman hokimi o'rinbosari Saidali Xidirov kuch ishlatib, Milliy gvardiya xodimlari yordamida tuman ichki ishlar boshqarmasiga olib ketgan. Aholi murojaatiga asosan holat joyiga tezkor yetib borgan ekologiya qo'mitasi inspektori noqonuniy daraxt kesish holatini aniqlab, uni to'xtatish va belgilangan tartibda hujjatlarni rasmiylashtirmoqchi bo'lgan. Nimaga berasiz? Bir ko'ryapti, qo'yapti, Qahramon. Yonimda daraxt kesyapsan. Aka, tutayapman men, kesmayapman. Kesyapsan, mana. Men tutayapman. Men isbotlayman. Kes, tagidan bo'ladi. Arrani ber. Bu kran kovlayapti. Boring, xodimlarga gapir. Arrani ber dedim. Berilmaydi. Ber arrani. Bermayman. Biroq uning qonuniy harakatiga hokimlik tomonidan zo'ravonlik yo'li bilan qarshilik qilinmoqda. Yo'q.